Istanbuldagi AQSh konsulligi xodimi hibsga olingach, AQSh turkiyaliklarga viza berishni to'xtatdi. Bundan ko'pchilik sarosimada. AQSh'ga safar qilayotgan Turkiya fuqarolaridan biri xavotirini yashirmaydi. Evet, gidiyoruz şimdi. Dönemeyeceğimiz. Hozir ketyapmiz, lekin qaytishda muammo bo'ladi degan xavotirdamiz, deydi u. Yana bir sayyoh vizasi muddati tugayotganini aytib, muammo tez orada bartaraf etiladi degan umidda. Anqarada esa Washingtonni ayblayotganlar ko'p. Amerika yanlış yaptı. Emi NATO ülkemiz. AQSh xato qildi. Davlatimiz NATO a'zosi va do'st mamlakat. Vizani bekor qilib xato qilishdi, deydi Hasan Yildirim ismli turkiyalik. Yosh va bilimli ishchi kuchiga ega Turkiya iqtisodiyoti so'nggi 10 yilda 3 barobar kattalashdi. AQSh eksportlariga talab katta. Ikki mamlakat o'rtasidagi savdo 20 milliard dollarga yetdi. Ammo so'nggi mojaro bu progressni ortga surishi mumkin, deydi tahlilchi Serhat Gurleyen. Piyasada zaten bir rahatsızlık vardı. Ondan daha önce Almanya... Bozorda allaqachon bezovtalik bor edi. Bundan oldin Germaniya saylovlari paytida Germaniya bilan aloqalar yomonlashgan edi. Bu esa endi so'nggi zarba bo'ldi. Turkiya yakkalanib qolyapti degan xavotir bor, deydi u. Turkiyada mingdan ortiq AQSh kompaniyalari ishlaydi. O'lka Yevropadagi kattaroq bozorlarga chiqish yo'lagi hisoblanadi. Yaqin Sharq instituti tadqiqotchisi Gonul Tolga ko'ra, Turkiyaning obro'si tahdid ostida. I think this recent the US decision will have an impact on AQSh qarori Turkiyaning Yevropadagi obro'siga ta'sir qiladi. Turkiya tashqi investitsiyaga muhtoj. Bu esa xorijlik sarmoyadorlar uchun yomon xabar. Erdo'g'on AQSh bilan mavjud muammoni hal qilishga urinsa aqlli ish bo'lardi, deydi u. Turkiya yalpi ichki mahsulotining 10% turizm hissasiga to'g'ri keladi. Eng ko'p zarar ko'rayotgan kompaniyalardan biri bu Turkiya havo yo'llari. Kompaniya aksiyalari narxi 8% ga tushib ketdi. Behzod Muhammadiy, Washington.